Xo'p, hurmatli obunachilar, 2010 yilda ishlab chiqarilgan, abrisovkalab qo'yilgan, mana ko'rganlaringizdek Spark ko'rib o'tamiz. 207 nomerda generali beriladi aka bu. Xo'p, shiroki yumshoq bo'lganlar, 8 diskada. Kraska qanaqa bunda? Kraska bor 20%. 20%? Ichiga o'tganmi, o'tmaganmi? O'tmagan. Ichiga o'tmagan, bo'ldi. Ikkinchi pozitsiya. Mana salon holati, neron polichihollar bo'lgan. Orqa yonbosh pardalari bilan. Assalomu alaykum. Xo'p, Abdustemirlar hamma yo'q o'ziniki. Qancha yurdi bu? 180 000. 280 000 halol pok, ha? Ha, halol o'zini. 280 000. Signal qo'yildimi aytgan? Yo'q. Gazdiki. Sekretni signal qo'yiladi. Men o'zimga o'xshatyapman ekanda. Ye, ana bo'lmasa. Ana orqada. Nima? Metani yopib qo'yamiz, orqadan tashab qo'yamiz. Tushib ketdi, hisob qo'yamiz. Tashavoring. Ha, sizga ham ojna. Kerak yo'q deya. Yo'q. Endi uyat bo'ladi ekanda. Tushib ketdi-da, naryoda ko'p ekan. Zapaska, mubadlar ham. Xo'p, 3-chi pakalarga gaz reduktor, zapravkasi. Tosh anaqa eski motordan. Koreyski, Atlanta akkumulyatorda. Расходi? Yo'q. Расход yo'q deb o'tilyapti. Narx qanchaga beramiz aka buni? 5000. Kami bor? Tushirib beramiz. Tushib beriladi. Turi ham atrofida bitar ekan da bo'lsa. 47 ga beramiz. 46 kredit bo'lsa beriladi. Bunisini yil necha? Bunisini ko'rib o'taylik. Hozir yilini o'zlari bir qator. 14 mi? Bunisini yili 14 ekan. 2014. Toza bo'lish kerak. Zapaska bololar ham yo'g'i joyida ekan. 14 bor. Toza bu. Yoptiki bo'ladi. Qaysisi? Dartim oldi. Oldida. Oldi ko'rilada kraska deb o'tilyapti. Oldi ko'rilada kraska bo'lsa, hozir ko'ramiz. Ha, prostoy ekan bu? Prostoy. Yerining poli chehullari bor. Chehullar o'zinikida ekan. Qo'yilgan. Yo, boshqa qo'yilgan ekan, o'ziniki o'xshab ketadigan ekan. Barlari bor ekan. Bu qancha yurdi? Kalit o'zida ekanini ko'rib o'tqolaylik. 92 000 mi? Bo'ldi, 92 000 ekan. 92 000 km. Birinchi pozitsiya, prostoy. Ayollari yaxshi, sakadiskada ana. Kraska toza, benzinda. Birinchi pozitsiyaligi shu nimasi, abisturimiz yo'q, konditsioner yo'q, qolgan yeri hamma yo'q. O'sha. Putlarigacha bor ekan. Yangi motordan, Toshkent motordan. Firma bu? Yo'q. Ha, xususiy. Chiqar. Ali bo'y takmi turar, generalni. Muammo yo'q takmida. Narxi? 5.5 mingku sizga, siz tanishlaringizga. Tanishlarga. Qolganlarga 5400. 5400. Ha, bizga 5000 kammi qilib bering. Bo'ldi. Olaman. Yo'q, 5000 kammi bo'ldi. 5000 turar aka. Kraskasi yo'q. Kichik qo'shsizlar. 5000 ga berilmaydi ekan, jitcha qo'ssa yuradi. 51 so'rab ko'ra olasizlar, yo'lni qilib berasiz, xudo xolasa. Variantgacha ikkalasi ham. Variantga, masalan, buni ham 3 oy, buni ham 3 oy qilib 6 oy yo'li bo'lsa, beramiz dedi, yo'q deymiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa yo'q deyishmayapti mana. 3 oy, 6 oy bo'lsa telefon qilib olasizlar, variantini ham gaplashib ko'rar ekan. Barterga iloji yo'q bor, bavra. Bor, barter. Barterga 4 ta baloni bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi, berilaveradi. Hurmatli obunachilar, Spark so'riga obunachilarimizga 2020 yilda ishlab chiqarilgan Spark'dan ko'rsatib o'tamiz. Kraska toza aka, xudo xolasa. Betni ruxsatga ham yo'q. Balonlar holati ham, balonlar ham yangi, shiroki balonlar qo'yilgan. Qanaqa aka, variantga beriladiganmi bu? Yo'q, faqat naqdiyami bu? Hop, ABS to'rimiz bor, konditsioner bor. Nechchi pozitsiya bu o'zi? 2 mi? 2 Optima Plus. 2 Optima Plus. Vo, zo'rida. Mana ichki salon holati. Ha, Optima Plus ekan, ha? O'tiring. Bo'ldi, hozir shuni salonni ko'rsataylik. O'zimga yoqpa olvormay tag'in. Hop, yaxshi. Qancha yurdi? Mashina ochib boqing, ko'rsatadi. Sizda bagrif oldini o'zida Optima Pluslarda. Hop. 1700 ekan. Sizda bagriflar ishlaydi. Oldini o'zida sizda bagriflar bor bunda. 2020 Optima Plus degan. Ha? Sizning bagajlarni gapirib o'taman. Chotki ishlayaptimi aka? Yo'q, yangi yo'q. Yangi yo'q. Hali ishlatilmagan.
işletilmegen. Zepesli balonlar düşmegen. Yendi bir ışık vasitelik yok görmemizde. Yaxşı, ben rasot kılıydıgın cahı yok. Yenge bürgenle görürsünüz. Zavutdan kılı keygen halıda durdukken. Balonlar gördük. Yenge eken durdulaz. Şiroki balon koyulgen. Narkhan çeyindi bunu. Nah tulge. 7300 gibi vermemiz. 7300 gibi? Kami yok. Kami yok mu? 7300 kami yok diye bir türlü yaptı. Bolu diken narkı yiyken. İkinci payısı optimal plus dikenden sizinle bakırıflar bar adam bu. Benzin de halim yetenem koyulmak. Yürgeni körü bütülen. Valentine birin. Bir ekoya geçiyoruz. Acıdan yapalım. Evet. Narkı mı? Narkı. Fakat narkı. Barterge mi yok? Barterge bu. Kanaka maşını yok. Boyege bir şey non kasa boyu. Ha, li boyege tırşılıyor. Ama ki non kasa boyu belli oradı. Hop, hürmetli arkadaşlar, sıfatlarda gördük. Yani Matizlerden kursatamız 2005 yılında işlep çıkarılırken abi kurturken Matizlerden bir katol kursatamız. Hop, kanaka. Mitanı var. Bana kurturgenlendik. Mitan havalatı yakışı. Zepeske balonları var. Orkasında zepeske yok. Zepeske balonları yok. Mitanı var. Üzür. Abradni klapları var. Kraska qanaqa aka polni mi? Yo'q, bor. 30% kraskasi bor. 30% kraska, balonlar yangi ekan-a? Yangi emas-u, almashtirmaydigan. Ha, almashtirmaydigan. 30% qaytdi arqalardan. Mana, mana shu arqada, mana shu orqada. 30% orqani o'zi. Kalta shu tomondan bo'lgan. Yo'q. Ha. Qaltagi yo'q, mana shu stalbaga tekkan. Stalbaga, ha, bo'ldi, tushunali. Oldilar toza? Ha, oldilar, Range Rover mu, nimalar? Range Rover, hamma yo'g'i toza. Hop, qo'yaymi? Bo'ldi, ocham olaman, tog'a bemalol o'zi. 605 özünüz nomingizdami? Yok, general neydi? Muammo yo'qmi deb aytdi? Yo'q, muammo yo'q, javob. Bo'ldi. Hakimlatirlar yaxshi. Yaxshi. Hop, rol gidralikami? Rol gidralika. Gidralika. Kondisioner yo'q? Yo'q, kondisioner. Bo'ldi. Rasxod qanaqa motorga? Rasxod qilamizmi yo'qmi? Motor rasxod. Olyap turgan odam azaqmini nurada rasxodsiz. Pol lyuks salon. Abdul rasxod. Dinoning pol chexlari bor, Abdul rasxod yo'q. Chexlar qadab qo'yilgan mana ko'rdinglar, orqa qismlari. Metani bor ekan. Qaydiki mashina, to'g'a? Paytov? Ha, tushunarli. 443 000 km yuribdi. O'zingiz nomingiz emas, kim dedingiz? Generalida. Bizda muammo yo'q, ha? Qancha narx aytyapsiz? 3000 kami bor. 3000. Narx xaridor bo'lsa 2.5 beraveramiz kechki bozor? Yo, 2650 ga bermadim. 2650 ga shu bozor berilmadi. Endi 50 qo'ysa berilaveradimi? Ha? 2500. Aka, 50 qo'ysa berilaveramiz. Bo'ldi, 2700 olamiz shunda beriladi. Ha, xo'p. 2000 pul olib tur, 700 ni variant qilib tursa-chi, 1-2 choygacha uzoq ketsa. Bo'laveradi, uni ham kelishamiz. U ham bo'laveradi, barterga ham bo'laveradi, yo'li bor-a, xudo xolasa. Eng asosida bitta muammo yo'q ekan. Yo'q, muammo yo'q. Unaqa taxti, paxti degan narsalar yo'q. Tushunarli. Xo'p, hurmatli o'rganchilar, skuter so'raganlar ham bor edi oramizdan. Chetdan beri xudo xolasa chiqaramiz, skuterlar ham ko'ritamiz. Bittagina anjomoshna bozorda chiqdi. Yili necha ka buni? 2018 benzin ya bu. Hal suradık dalni yolda 2 litre. Qizdirishlarini yo'q-yo'q qishloq sharoitida bu shahar ichida bo'lsa 2.5 litrligacha yidi ekan. Bir Porsche aka bu. Aka? Bir Porsche na? Bir Porsche mana. Motorlar amazatlar holatini qaranglar. Balonlar yaxshi ekan. Makina ishtalik aka buni. 5 tane. Bu sizin antaki de? Şitte, belki. Hop, ayak koyuluşunda sıra koyuluşlar var iken. Hop, 10 geçip ki bak öyle grufkalar, maka. Power atılırlar var. Maka, oy. Neçge tezlik indi? 5 litre. Tezlik neçge? 50 mi ki? 70 ge çıkardı. Bir de 50 kursatılgın ha bu? Ha, bu yani çekerelenge. Çekerelenge. 70 ge tartı uğradı leken. Oldu, signalları var iken. Çalıp gördük. Yaxshi. Qani zavod qinchi? Pultga ham yuradi. Ha, pultga yuradi. Ha. Pultga ham yuryapti, ha? O'tishga pultmi? O'tishdan so'ng. Ha, uyda turib zavod qilib qo'yaveradi ekanda. Turgan joyida qizida chiqilib turadi. Qancha narxi endi buni? $900 deyapti. $900. Qancha yurdi endi bu? 1585. Ha, ko'rmayapsiz. 1585 2 amlet oshib ketsa 2 amlet benzin deydi ekan. Yo'qda endi bir ikkita o'zi oshib narsalar sovigan yuk. Gasket 2 kishini bemalol ko'taraveradi. Bemalol. Qancha qilib berasak bo'ladigan narx qiziqqanlarga. Naq pul so'raganlarga. 700 ga bermadik, buni qo'shgan odamga bera olamiz. $700 ga berilmagan ozmini qo'shilib qolsa berilaveradi.
800 ga bormaymisiz xolasi 700 ga ozgina endi so'mdan uncha-muncha qo'shilib olsa berilar ekan. Bu yerda nima bir dokumentlar solib berilgan joymi yo bir Bardachoyga shu. Yaxshi, kalitda ham yuradi, bitta pultda ham yuradi ekan. Xo'p, hurmatli o'g'onchilar, Damas 2005-yilda ishlab chiqarilganidan ko'rsatib o'tamiz. Damas ko'rpinglaydik, malloshni rangda Damas bir. Assalomu alaykum, tuzimsiz aka, sog'ingiz yaxshimi? Bo'ldi, bo'ldi mana holati ko'rib turganingizdek. Kraska 50% ha, tog'a? 50% kraska. Bu motor nimaga? Bu zapas motor bu. O'ziga agregat kraska motor bo'lsa. Ha. Bu ham ketadi. Bu ham bilan ketadi. Bu prosta Abdulla bo'lgan uchun yangi agregat motor bo'lsa qo'ygan. Shunday, zapaskasi ham bor ekan-a? Zo'r zapaskasi ham. Hop, metani ostida mana bor, metani gaz balonlari. Metani bor. Kraska 50% deb o'tilyapti. 50% kraska. Bir qator ko'raylik, 50% kraska ekan endi. 50% kraska bo'lsa, bir qator ko'rib olgan yaxshi. Yana bir qator ustalarni ko'rsatasizlar. 584 000 km yuribdi mashina. 584 000. Choki. Germetiga. Zavodskoy. A bu tomoni zavodskoy emas. Minitigacha. Bu yog'i zavodskoy ekan. Lekin Moskorovka qanaqa? Musda jindi ovozi bor. Korobkasi zo'r. Bu Musda ovoz bor. Hokimiyatniki bo'lgan bu mashina. Hokimiyatdan nomida odam o'zi mingan. Keyin achtirib, mana birja shartnomasi bo'yicha bitta o'zi mingan mana shu mashinani. Shunday. Narx qancha deysiz? Narxi 4000. 4000 kelishamiz. Kelishiladi. Bozorda qancha so'radi? Qanchaga mana kechki bozor so'ragandir. Mashina burchdan 3400 dollar 100 ming pul deyapti. 3400 dollar? 100 ming pul deyapti. 100 ming so'm pul. 3400 dollar 100 ming so'm pul beryapti ekan. Maqsad nima? 3.5 bo'lsa ketami? 3600 ga. 3600 3.5 bo'lsa beravering uchi. Shunda ham o'zi 900 ming, boshqa 1 million qo'shib beryapti. 3.5 ming beryapti ichida nasib deyapti. Naq pul bo'lmayapti. Aha. Naq bo'lsa 3.5 ming beraveraman. Naq bo'lsa 3.5 bo'lsa beriladi. Gap yo'q. Mashinaga nima rasvot qilmaydi? Moskorovka jim, motor hadi yaxshi deb o'tilyapti. Motor mana ikki taraf. Ikkita. Telefon nomer. Hurmatli o'g'onchilar, Damas 1 arzondan so'raganlarga arzondan ko'rsatib turamiz. Ummon rangda 1997-yilda ishlab chiqarilgan. 4 ta balon yangi, polniy kraska, eng asosiysi suyagi butun deb o'tilyapti. 201 nomerda General Damas'ga berish urad ekan. Motor, korobka, mos hamma joyi jim deb o'tilyapti. Nima mashinaga rasvot qilinmaydi ekan. Xo'p, endi 97 yilini ko'rishimizcha kerak ham yo'q. To'g'rimi aka? Endi yurgan bir tablolar o'zgarib ketgandir baribir. 97 bo'lganda ham bizdan 1-2 yosh kichkina bo'ladi xolos. Metallari bor. Mos korobka, xatoy korobka, maqsas mashinaga rasvot qilinmaydi. Aybi shu polniy kraskaligi, ummon rangligi ekan. Shu, 4 ta balon yangi. Narxi bo'ladigan 25 mi? 25 ga beraman. 25 bo'ladigan deb o'tilyapti. Hurmatli obunachilar, real nolilar telefon qilsin deyaptilar. Kam ketdik yo'q. 2800, 3000 kam bor emas. Bo'ladigan narxini aytib qo'ya olaman dedi. 25 million ekan. 2500 mi? 2500 dollar. Farqi nima endi? Farqi bo'lib qoladi, jindek, va? Bo'ldi, 2500 dollar bo'ladigan narxi ekan. Variant yo'q, barterga. Barterga ham. Piko Matiz bo'lsa ham beraveramiz, ha? Bo'ldi. Xo'p, hurmatli obunachilar, Moravoy so'raganlarga Moravoydan ko'rsatib o'tamiz. Lotion degan nomli Samarqand ishlab chiqarilib turgan ekan. O'shandan olingan Moravoydan ko'rsatib o'tamiz. Balonlar holati mana ko'rdilar, yangi. Hop. Qancha bo'ldi olganga buni? Bir oy bo'ldi. Bir oy 20 ekanda ba? 2020 ekanda. 2020. Ikki Porsche'mi, birmi aka bu? Bir Porsche-na? Bir Porsche'li. Rasvot qanaqa endi? 3.5 litr. 100 ga 3.5 litr benzin. Hop, tezligi 120. 120 tezligi deyar ekan. Bittaga chiqdi-yo? Chiqdilaymi? Ha, 2 metr. Zo'r. Bu qo'yilib zavodga bo'lmaydi-a? Kolonkalar magnitof, kolonkalar qo'yilgan, zavodga bo'lmaydi. Balonlar yangi, signalizatsiya bor ekan. 5 ko'ra. Narx qancha endi buni? 25 million cho'z beraman. 25 milliondan ozmas o'tib beriladi. Kami bor-a? Endi kami 1-5 milliondir-ya, unaqa emasmi? Pul bilan kelsa gaplashaveradi. Pul bilan kelsa 20 million atrofida gaplashilaveradi. Xo'p, bir 15 million, 10 million pul bo'lardi-chi, kelsa-chi variant. Har qanaqasiga kelishlar. Liboyorga, barterga ham, variantga ham sharoit qilib beriladi. Gap yo'q.
Xo'p, hurmatli obunachilar, 2007-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2 so'ragan obunachilarimizga Damaslardan ko'rsatishni havola etamiz. Ko'rsatib, maloshni rangidan 80 nomerda chetda bita o'ramizmi? Xudo xolasa, kraska tozami? Bormi? Nech foiz tortadigan? Etbetda. 30-40 ga tortadigan kraska. Bo'ldi, to'shni qaydaligini. Bilmaysizlar aka qayerdanlik aynan? Ustak ko'rsatib olamiz yo. Yo'q, urilgan, ulangan joylari yo'q. Xo'p. Kulgan joylariga sepib bo'lgan. Qiziqqanlarga eshikdami? Qaytada. Eshik taylarida. Eshik taylarida, tushunarli. Karnizda, a? Shuna bo'lib, qanotlarda kraskasi 30-40 ga tortadigan ekan. Nilonim polish chexollari bor. 5 talik korobka. 500 1000 km yurgan. Bo'z tiniq. Tiniqda. O'zi mashinaga rasxod qiladigan joy yo'q ekanda, demak, a? Rasxod shu metanga. Kolonkalar yo'q, ichi yo'q, fason tashqari holati borar ekan, bor ekan. Ya kolonka qo'yib beramiz. Qo'yiladimi? Balonlar yaxshi, yangi. Zapaska bor, kalpaklar bor. Orqa sidina qo'yilmagan zavoddan chiqqandan beri. Ha, turibdi-yu faqat shunday holatda bizim chiqilmagan bunga-da. Yaxshi. Qayerda bitadi? Shetda Anjonda, vodiyda bo'lsa vodiyda shetda bitaveradi, muammo yo'q. Generalliga? General. Berilaveradimi yo'q yana? Generalni ham berilaveradi. Libo yo'liga bor. Narxi qancha endi buni? 4200 2007. 4200 dan o'tib beriladi. Bozorda kechki bozor qanchagacha chiqib so'raldi? Bermagan narx bo'ldimi? 3900 ga bermadi. Bermadilar. Endi kechki bozor beraveramiz. Na xarda pul bilan kelsa? Pul bilan kelsa beriladi. Beriladi. Xo'p, buni variantga so'radik, xo'p dedingiz. Buni ham beramizmi? Buni ham xolagan. Xolasa barter, xolasa variant, xolasa bank. Yillik 2000 puli borga variantga. Bo'laveradi. Qanchagacha? 6 oy, 1 yil. 2000 puli bilan kelaversa? 2000 puli bilan kelsa sharoit qilib beraveradi. Hurmatli obunachilar, endi davom etamiz. Yana 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2-dan, rangi oqidan. Maloshni ko'rdik, endi oqidan ko'ramiz, aralash har xilda. Xo'p, orqa balon yaxshi, oldi almashtirilgan. Endi yursa bo'ladi, a? Bir ikki oy heplab tursa bo'ladi degan. Kraska qanaqa aka? Kraska 30%. Ishlar tagida chaqachiqib o'p qilinganmi, kaltagi bormi? Kaltagi yo'q, sidirilgan. Sidirilgan? Shilinganiga bo'ldi. Nilonim polish chexollari bor ekan. Mana orqa holati. Qaydiki mashina, tirishli emasmi bu? Bo'zdi mashinasi. Bo'zdiki 527 000 km yurgan. Dehqonchilik. Dehqonchilik. Kimni nomini kelalaydi? Sizdami? Bo'ldi. Aka, variantga ham berilami bu? Dehqondan dehqon ketsa naqd, ha? Endi ozgina alayli. Kraskani o'xshata olmagan ekan, ha? Ustasiga bergan ekansizlar. Lilonim bor, ko'rinmalar. Toza ekan. Shunqa bunqa hech narsa qilinmabdi. Ostida mana temir medani, zapravkasi ham orqada ekan. Yuk bosilsa, yapsidinani ko'tar, oqa-boqa hech narsa bo'lmaydi ekan. Mustovoz bor, a? Ozgina. Korobka motorchi. Korobka motor yaxshi. Damazlar kelgan kasallik. Mosta ozgina ovozi bor ekan. Generalni beraveras. Dokument o'zingizda bo'lsa. Variantga yo'q. Naqd pulga qancha? Endi naqd pul bo'lgandan keyin ekan, naqd pulda misol beradigan odam qishtirib beradi. O'shancha variantda gap maqmasdan naqdi bo'ladigan aytaverasiz. Bo'ladigan ya? Yil necha dedik? 12. 5000 bo'lsa ketadi. Yo kam bor yozib qo'raymi, tez bitadi ish. Bo'ldi ana. Bu yoq xalq boradi. Jinda kamini qilib bersangiz ish bitib ketadi-da 50 bilan. Xudo xolasa telefon qilaveradi shu. Xo'p, davom etamiz yana. Hurmatli obunachilar, 2005-yilda ishlab chiqarilgan 2005 kraskalari 15 ga tortadiganmi aka? Ko'proqmi? 30% yillik 2005. Ko'rsa bu turamiz. Kraskalarni ham qattiqligini ham bir qozon iloji bo'lsa ko'ramiz. Balonlar holati o'rtacha, yangi emas. Yaxshi, o'rtacha ekan, yursa bo'ladigan. Nilonim polish chexollari bor. Korobka 4 talikmi bu? 5 talik. 5 talik. Korobka 5 talik. Hop. Yaxshi, hamma yo'g'i polish chexollarigacha bor ekan. Yurgani endi noma'lummi bu? Bormi? Necha ekan ko'ringlarchi. 170 000, ha? Unaqa emas ekan, ha? Tablo ishlamay qolgan ekan, tashqasam. Tablo ishlamay qolgan. Mos korobka qanaqa aka? Bo'ladigani faqat. Hamma yo'q joyida. Nima rasoti yo'q? Motor xato. Kapkatkadan chiqdi. Kraska stokalarga o'tganmi? Stokalarga o'tmagan. O'tmagan. 30% kraska deyilyapti. Ustalarni ko'rsatib olib, notarsda pulni sanaverasizlar. Mosta ovoz yo'q. Mana. Motor xodovoy, hamma yo'g'i yaxshi deb o'tilyaptimi? Rasxod yo'q ekan. Mosta ovoz yo'q. Ustalarga bemalol ko'rsatib o'ynaylar, iloji bo'lsa negaki. Endi tushunmaganlar bo'lsa,
ustaga ko'rsatib olgan yaxshi bo'ladi. Hamma ishni ham o'zini mutaxassisi ko'rib bilib yurib olgan yaxshi. Gumon bo'lmaydi o'rtada. Xo'p, mana orqasi shunga yo'q. Nilon qo'yilgan. Agar narx qancha aytyapsiz endi bunga? 37. 3700 ya 37 millionmi? 3700 narx etilyapti. Pulti ham bormi? Bor. Center zamok qo'yilgan ha? Center zamok qo'yilgan. Pultlari bor ekan mana. Shu 3700 bo'lsa bozorda qancha qildi aka? Bo'ladi degani oxirgi bozor bo'ldi mana ancha so'ragandi. 3000 bermadingiz. 50-100 qo'shilib ketaveramiz xudo xolasa. 3100 bo'lib qolsa? Yo'q, 3100 deb baholadi. 3200 mi? Yo, bo'ladi degan esangiz ochiq telefon qilmaydi aka. Sizga bozorda ochiq bo'lsa o'yin qilib baqilavering. Qilaversin 3200 ga. Xudo xolasa telefon qilaversin, kelishib beradi. Variantga so'raganlar chiqsinmi qilmasinmi? Yo'q, yo'q. Ko'pchilik variant barteriga so'rashadi-da. Naqd pulga.